Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Men siz izlagan uyni topdim. Ya'ni ipoteka asosida 3 xonali uyimiz sotuvda. Narxi ham shikolad, joyi ham shikolad, uyimiz ham shikolad. Bomba emas, shikolad. E'tibor beryapsan? Zo'r narxda uyimiz sotiladi. Videoni oxirigacha tomosha qilamiz, sabrlik bilan va qo'llab-quvvatlaymiz. Nima ko'rib, sizga telefon qilamiz. Ketdik, boshlaymiz. Demak, do'stlar, bugun 3 xona uy ko'ramiz. Bu Parijdan kirish eshigi emas. U yoqda yana bitta Parijdan kirish eshigi bor va u yoqda kladovka ham bor. Ikkita eshik bo'ladi uyimizga kirish uchun. Bu ikkinchi eshik. Kirganimizda mana shu joyimiz hol. Garderobni shkaf. Xullas, bugungi uyimiz pusta holatda sotiladi, hamma narsa olinadi. Faqat bo'sh holatda uyni xarid qilishingiz mumkin. Demak, tomosha qilamiz. Baribir 9 etaj shkaligi uylarni planirovkasi zo'rda. Kim nima desa desin, lekin menga eng yoqqan uylarni planirovkasidan biri bu 9 etaj shkalik domlarning uylari bo'ladi. Chunki bu uyda kvadrati katta va xonalari alohida skvoznoy joylashgan. Proyekt juda ham chiroyli chizilgan, juda ham chiroyli. Mana hozir o'zingiz videolarda ko'rib bilib olasiz. Ketdik, boshlaymiz. Demak, bolalar yotoqxonasi. Marhamat. Hamma xonada deraza bor, yorug', quyosh tushadi, derazalar akva 2 qavatlik, pardalar ilingan, devorlar kosmetika jayl darajada zo'r emas, yomon emas. O'rta holatda uy shundoq kirib yashasak bo'ladi, xarajat deyarli yo'q. Xohlagan odam xarajat qilib lyuks qilib olish ham mumkin. Xo'p, navbatdagi xona. Bu yoqda yotoqxona kattalardiki bo'lardi, mana. Spalnyasi, kattalar spalnyasi, bu yerda ham deraza alishgan. Narsalar olinadi aytib o'tayapman, faqat devorni o'zi qoladi. Eng asosiysi bu uyimizda sanuzillar alohida joylashgan do'stlar. Mana yuvinish xonasi. Suvni yoqib ko'ramizmi? Sagdianada bugun ko'ramiz, sofalarda. Mana suv bor. Suvda muammo yo'q. Press control, unaqa motorlar o'rnatilmagan, shundoq o'zi kelyapti. Va mana shu joyda do'stlar nima yasatilgan? Shkafchik. Bemalol narsalarni qo'yib qo'ysak bo'ladi. Xo'p, arka qilingan. Endi bu yerda ikkinchi sanozilimiz. Hozir bu yerdan mehmonxona ko'ramiz, qarangizlar. Shunda eshikdan kelganda mehmonlar to'g'ri mana shu yerga qabul qilib olasiz, mana mehmonxonamiz bo'ladi. Xo'p, mehmonxonamiz ham juda ham shinam, devorlar aboy qilingan. Baribir hamma mehmonxonani chiroyli qilib ta'mir qilib qo'yadi, chunki mehmonlar kelganda bemalol suhbatlashib maza qilib o'tirib dam olishlar uchun. Endi sanuzilni ko'ramiz. Mana bu ikkinchi sanuzil bo'ladi. Kafel qilingan. Bitta asvijit qilib olsangiz ham yomon bo'lmaydi, juda ham chiroyli bo'ladi va bu yerda o'tirib ovqatlanish xonasi stolovoy qilingan. Bundan tashqari do'stlar, bu yerda 6 metrlik balkon ham bor. Marhamat, mana balkonimiz. Svet yoqaman. Jaluzi pardalar qilingan. Balkon uyog'ida kladovka ham bor, mana polkalar qilingan. Bu yerda ancha narsa oshxonani idish tovoqlari kirib ketar ekan ichkariga. Xo'p. Oshxonamiz pishir kuydir joyi, lokatsiyani bitta tushuntiraman. To'g'rimizda 63-chi maktab turibdi. Samarqand shahar Sagdiyana hududi 63-chi maktabni oldida bo'lyapti. Pastimizda hozir mahalla sumalak pishiryapti domda yashovchilar. Mana besedka qilingan, tepasi yopilgan. Sharoitlar juda ham zo'r. Bolalar o'yingohi, kattalar uchun joy, mashinalar uchun avtoturargoh. Idealni joy, idealni. Hamma narsasi super bu yerda. Xo'p, 80 kvadrat atrofida uyimizda umumiy maydoni 70, xizmatda 70 necha yamitda. Do'stlar, bu uyimiz 8-chi qavatda joylashgan, 9 qavatlik dom. Oxirgi qavat emas, ya'ni tepamizda bir qavat bor. Lift 24 soat xizmatingizda, yangi liftlar qo'yilgan. Suv, gaz, svetda muammo yo'q. Ko'ringan narsalar hammasi olinadi, faqatgina naqd pul asosida emas, ipoteka asosida ham sotiladi bugungi uyimiz. Ipotekaga ham to'g'ri keladi. Boshlanish to'lovi kamida 18-20 ming dollar bo'lsa, bu uyni bemalol olishingiz mumkin. Uyimizda umumiy narxi 43 ming dollar, yana kelishtirib beriladi. Bu oxirgi baho emas, 43 mingdan savdosi bor. Qiziqqanlar tezda telefon qilamiz. Manzil Samarqand shahar, Sagdiyana hududi. Hammaga rahmat, videoni qo'llab-quvvatlab boramiz. Chiroyli uylar hamma obunachilarimizga nasib qilsin.